bring it back. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun hozir men kurtkalar kiyib olganman, sababi uncha sovuq emas. Prosta kiyib oldim endi. Chicago'da mana hozir mana katta Chicago archani oldidaman. Mana New York'ta bundan ham katta archa bor. Chicago'niki sal kichkinaroq ekan. Yangi yil kelyapti, o'shanga Chicago'ga katta archa qo'yilgan. Hamma shu yerda, hamma odamlar bor bu yerda. Mana bu yerda u tomonda do'stlar bin bor, ya'ni loviya bor edi-ku, vloglarimda ham qo'ygandim. O'sha loviya u tomonda prosta uni yopib qo'yibdi-kan hozir. O'shaning uchun u yoqda video ola olmadim. Mana katta chiroyli qilib archani bezab qo'yibdi do'stlar. Bizda hozir do'stlar soat 5:42 bo'ldi, 6 bo'ldi. Hamma mana shu yerda tomosha qilishga kelgan. Sizlarga qiziqarli video qilishga harakat qilaman. Yo, look how beautiful this is. Isn't that beautiful? Yes, it is. Look at Oi Beck being nice. Look, you're so nice. Huh? Oh, I'm so nice. Gurasan dostlar. Gurasan dostlar, men yaxshi bolaligimda odamlarni ko'chada rasmlariga ham tushirib beraman. Fotograferman-da, you know. So that's my part-time job actually. Taking other people's picture. Okay. Yeah. Founder of Millennium Park. Ya'ni Millennium Park deyiladi mana shu joy do'stlar, aynan yurgan joyimiz. O'shani topgan odamning ismlari, yasagan odamlar ismlari yozilgan menimcha. Mana binolar qaranglar, bezilganlar. Archa dahshat turibdi. Archadan endi sal uzoqlashib ketyapmiz hozir bizlar. Politsiyalar qaranglar do'stlar, ko'pligini. Hamma joyda politsiya eskamaydi, to'lib ketgan turibdi. Bu yoqlar. Do'stlar, yurib-yurib qarachi charchadik, bu meni takoga olib kiryapti endi. Ya'ni Meksikan ovqat, ispan ovqat qilib beryapti, right? Wait, where are you? What? Oh, we can dine in. You know that, right? Do'stlar, uzr, takoga kelgandik. Why is it blurry? Xiralashib ketdimi? Uzr do'stlar, tako olmoqchi edik, ispancha Meksikan ovqatidan. Sizga ko'rsatib, yeb ko'rsatmoqchi edim, lekin ichkarida yesa bo'lmay ekan, faqat olib ko'chaga chiqish kerak ekan. Endi uni mashinada yoki ko'chada yeb bo'lmaydi endi do'stlar, sovuqlashishi. O'shaning uchun yanagi sabr. Xohlasangiz do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Bunga men osh yegiz, ammo oshmay qanaqadir o'zbekcha ovqatni yegizib, bunga video qilaman. Va men taco yeyman, ya'ni Meksikani ovqatini yeb vlog qilamiz. Nima deb o'ylaysizlar? O'sha yaxshi chiqadimi yo'qmi? Kommentariyga fikringizni qoldiring va layklarni bosing. Shunday qilib, shunaqa videoni qilishga harakat qilamiz. Yo'l yursak ham bo'lyorib do'stlar. Yana va Starbucks'ga keldik hozir. Vashi sovuq, kofe ichishga keldik. Juda sovuq hozir. Mashinalar qaranglar. Maskachasini ham taqib qo'yganman. To'g'risi men maska taqishni yomon ko'raman do'stlar. O'shaning uchun maska taqmay yuraman ko'pincha. O'ytingizlar to'yga, nahoroshga. Do'stlar, hozir bizlar chomti binosini oldiga ketyapmiz. Hozir mana bu yerda mashinalar ko'rayotganlaringizdek desam, kofeni oldik. Hozir aytib o'tganimdek chomti binosini oldiga ketyapmiz mamun bilan. Mana sizlar ko'rib turganlaringizdek chomti binosini oldiga keldik. Agar eslaringizda bo'lsa, jiyanimda tug'ilgan kuni biz tepaga restoranga, mana shu restoranga chiqqandik. Agar eslaringizda bo'lsa, vlogni ko'rgan bo'lsalaringiz, mana shuni tepasiga chiqqandik, mana shu joyiga chiqqandik. Mana do'stlar, kemami taksi deyiladi, suvda taksisi endi olib yuradi odamlarni. Hozir odamlar kam, sababi bizada sal sovuqroqligi uchun. Mana do'stlar, endi mashinaga qaytib ketyapmiz. Mana boyagi archa ko'rib turganlaringiz, Trumpni, ya'ni Trumpni buildingi, ya'ni binosi u tomonda edi. Sovuqda sizlar uchun ko'rsatish uchun shu yoqqa bordim. Qo'lim sovqotib ketdi. Yaqinda bitta shtatga ketyapman. O'sha shtatni topganga sovg'a, bilmadim, pul jo'natamanmi kartasiga, sovg'a qilaman. Kommentariyda qoldiring, qaysi shtatga ketyapman. Har bitta kommentariyani o'qiyman men, esingizdan chiqarmangizlar. Bechora qiz sovqatib ham ketdi, bor-ku. Sorry, I talk a lot, right?
Let's go. Ko'chada mana buni ko'rib qoldim, uzr. Mana dostlar, mana shu hozir mana shu bunday bitta shunda ko'chani aylantirar ekan. Hozir minamiz dostlar, dahshat mazza lekin. Moru. Mana bu qizni birinchi marta minish ekan. Qani bo'lmasa meni davrimda o'ynab kulib qolsin dostlar. Lekin har bittangizni kommentariyada kutaman dostlar. Yama dostlar, Amerikada ham yama bor, yana yama yo'q. Oh my god, bechara qiz qo'rqib ketyapti, moru. That's fit to give a king pa-rum-pum-pum-pum-pum-pum. Ming bor uzr dostlar, kameram o'chib qoldi. Chicago'da yurgan vaqtda mana hozir videoni montaj qilyapman. Oxirini olish vaqti. Kameramda batareykasi, zaryadkasi o'chib qoldi. Shunday qilib dostlar, agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, har doimgida like bosib, obuna bo'lishni unutmangizlar dostlar. Yaqinda yana 1-2 kunda boshqa shtatga ketib, ana shu sizlarga vlog qilish uchun ketyapman. Fikringizni kommentariyaga qoldiring, qaysi shtatga ketyapman vlog olish uchun dostlar. Vlog sizlarga olib Durbek bilan ketyapman. Durbek men boshqa shtatga borib, dahshat 3-4 ta videolar qilaman sizlar uchun. Shunday qilib dostlar, xayr.